Bugün endi tarixda aytib bersam, 3-kursda o'qiganimda sizlarga yaxshi ma'lum Sadulla Iskandarovich mani rektorim bo'ldi. Bog'otdan bilasiz, institutimizning rektori edi. Sharof Rashidovich Brejnevga rus tilida biroq xat o'qish kerak. Kecha kim qatnashgan bo'lsa, mana shu mukofotlanganda qarasimlar ham bo'lgan edi. Dagonkinni mo'uni bo'lganlar, Inqilob Tursunova Yusupova degan. O'sha ayol hozir ham hayot. 10 ta odamdan 5 ta odam qoldik. Shu Brejnevga xat o'qish kerak rus tilida. 3 ta odam qoldik. 2 ta odam qoldik. Ertaga sizga o'xshab Sharof Rashidovich bilan uchrashuv bo'ladi. Kim kirishi noma'lum. Keyin ikkomiz keldik. Mirziyoyev siz kirasiz. Katta mana shunday zal. Hozirgi panoramali zal. Keyin so'zga chiqdim. Brejnevga xat o'qish kerak edi. Atimini mexanizatorov, Xlapkorobov, Respublika O'zbekiston, Naimi Dorogova, Leonid Ilyich Brejnev deb. Keyin majlis tugadida Sharof Rashidovich orqaga kelib qo'limdan ushlab, "Ukajon" dedilar. "Siz dedi, qayerda rus tilini o'rgangansiz?" dedi. "Bu ham bir tarix. Men aytdim, maktabda." "Qaysi maktabda?" dedi. "Men Zomin rayonida desam." "Ya, Lenin nomidagi birinchi maktabda o'qiganmisiz?" dedi. "Sikani birinchi sekretari qishloqdagi maktabning nomini bilgan. Albatta Zominga ko'p borganlar. Shuning uchun o'shanda tarix bo'ldi-da, Sharof Rashidovich bilan uchrashib, ko'p gaplashganimda keyin darrov Sadulla Iskandarovich qani rektor dedi. Biz prezidentda, mana oqlimiz oqish ustozim, menga rektor bo'lgan, hozir ham hayot. Yuzga kiryaptilar, umrlari uzoq bo'lsin. Keyin Sadulla Iskandarovich chaqirdi-da, Sadullaxon dedilar. Siz dedi, bu insonni menga tarbiya qilib berasiz dedi. Odamning hayot taqdiri bu ham. Keyin 3 yildan keyin Sharof Rashidovich shu o'limlardan 4 oy, 5 oy oldin bizning institutga keldi. KPSSda bayrog'ini topshirishga, irrigatsion institutga. Keyin Sadulla Iskandarovich menga aytdi, "Sen kutib olasan Sharof Rashidovich" dedi. İkinci madde uçraşkanımda aspiranturaya kirdim ben. Dup aytsam, temamda aytı ber dedi. Temamda aytı bersem, huttu mani temamda bilgendek şunu da şu pahta teriş maşinasını aytı berdiler de, şunu da çırayla geldiler de, kiyin man dedi, sana dedi, kandidat navut buluşundan kiyin sen bilen Allah da gaplaşaman dedi. Lekin umurları kıskarayken, man şunu da takdir bilen ki man üstte kaldım, üstte işledim. Şunun için, man nima uçun bu gaplarda aytı yapmam. Mana bir adolat haqiqati bilan shu kunga u ham bir taqdir. Agar men Sharof Rashidovich bilan uchrashmaganimda Toshkentda qolmasdim. Agar Toshkentda qolmaganimda Moskvaga borib shu VMPda o'qimasdim. O'qimaganimda, ta'lim olmaganimda men u kursdoshlarim bilan birga juda bo'lsa yaxshi kolxoz raisi bo'lardim. Boshqa hech gap bo'lmasdi. Shuning uchun men hamma yerda ta'lim deb bekorga aytganim yo'q.